Bu savolimiz F3'te haqiqiy real examda tushgan savollardan namunalar. Ya'ni ko'pchilik shunga kandidatlar adashgan joyi bor, to'g'ri tushunmagan joyi bor. Lekin savolimiz juda ham oddiy. Accruals hamda prepayment mavzusini yaxshi tushunib ishlagan bolalar uchun bu eng oson misollardan bittasi bo'ladi. Har doimgidek savoldan boshlaymiz. Qaysi ikkitasi deyap, tepadagilar demak 4 ta element bor ekan. Shulardan qaysi ikkitasi liability deb tan olinadi? Okay, we need liability. Hop, accrual prepayment. Eslab olaylik, liability bilish uchun bizaga accrual bilish kerak. Prepayment bu bizaga asset bo'lardi. Demak, yilning oxirida qaysi biri liability bo'ladi, accrual bo'ladi demoqchi. Keling, bitta sinab ko'ramiz. Buni ikkita usuli bor. Birinchi usuli stationary constavr bo'yicha 3000 accrual deyapti, ya'ni mantiqiy usuli. Boshida 3000 qarzi bor ekan, 12000 to'labdi. Endi qarang. 3000 qarzi bor, 12000 to'ladi, lekin net holatda xuddiki 9000 to'lagan bilan bir xil bo'ladi. Nimaga desangiz, 12000 to'lagan 3000 o'tgan yilgi qarzni yopib olishga, qolgan 9000 esa mana yangi qarzni yopishga bo'ladi. Endi yangi qarzimiz o'zi 10000 ekan bir yilga rasxodi. 10000dan 9000 to'lagan bo'ladi-da, yana 1000 dollar bu yerda accruals bo'ladi. Demak, 1000 dollar qarzi qolyapti ekan. Stationary bo'yicha. Stationary liability bo'ladi. Buni ikkinchi usul ham bor. Agar mana bunaqa mantiqiy usul bilan hisoblamayman deydigan bo'lsangiz, accrual o'zining pro formasi bor. Stationary expense deb yozasiz bu yerga. Stationary expense. Yilni boshidagi accruals bu liability bo'lgani uchun kreditdan boshlanadi. To'langan cash pay debitda bo'ladi. Profit loss'ga o'sha yilgi stationary expense 10000 kreditda bo'ladi. Yetmayotgan son bizda balans bilish uchun 13000 kredit taraf, debit taraf 12000 bo'ldi. Debit tarafga 1000 dollar qo'ysak, keyin to'g'ri bo'ladi. Ana shu 1000 dollarning nomi bu accrued closing balance. Demak, bu 1000 dollar qarzi bor ekan. Aynan mana shu narsamizda mantiqan ham topdik. Bu pro forma usul bilan yodlayman, o'rganaman deganlar uchun ikkinchi usul ham bor. Demak, birinchisi liability bo'lar ekan chunki accruals. Ikkinchisini ko'ramiz. Rent payable. 8000 oldindan to'lagan joyi bor. 29000 to'layapti. Oldindan to'lagani bilan birga xuddiki 29 plus 8 37000 to'laganday bo'lib turibdi bu. 37000 to'laganday bo'lyapti-da, o'zi rasxat 35000. Demak, buni hali yana 2000 pul qolib ketyapti. 2000 prepayment bo'lib qolib ketyapti. Demak, arenda jihatdan bu liability emas, naоборот asset bo'ladi. Demak, rent payable emas ekan. Service agreement payable qaraymiz. Service agreement bo'yicha 500 accruals, ya'ni 500 dollar qarzi bor edi. 14000 to'layapti. Xuddiki 500 qarzini ham ayirtashadigan bo'lsak, 13500 to'laganday bo'lyapti-da bu net holatda. Lekin bir yillik rasxodimiz 13000 ekan. 13,5 ming to'layotgan bo'lsa, demak 500 dollar yana ortiqcha to'lab qo'ygan va bu prepayment bo'ladi. Demak, service agreement emas ekan. Qaysi ikkitasi deb so'ragani uchun javob 1 bilan 4 bo'ladi. Ko'nglimizni xotirjam qilish uchun 4-inchisini ham tekshiramiz. Telefon bo'yicha oldindan 1000 dollar to'lab qo'ygan bor ekan. 8,5 ming cash to'laganda xuddiki oldindan to'lovi bilan birga 9,5 ming to'laganday bo'lyapti-da. 9,5 ming to'layapti. Lekin rasxod 11 ming ekan. Yana 1,5 ming dollar yetmayapti. Mana bu accrual bo'ladi. Bilamizki, accrual bizda liability va shu jihatdan javob 1 va 4. Stationary and telefon bo'ladi. Agar mana bunaqa mantiqiy usul to'g'ri kelmadi deydigan bo'lsangiz, mana ko'rsatganimdek T account qilib ishlaydigan bo'lsangiz, accrual va prepaymentni proformasini yaxshi o'rgangan bo'lsangiz, bunaqa misollar ham qiyinchilik tug'dirmaydi. Va yana bir narsa, imtihonda kutmang, Kaplan exam kit, BPP exam kit yoki Becker'ga o'xshagan aynan shunaqa savol chiqadi deb kutmang. O'sha konsepsiyani, o'sha tushunchani sizdan talab qiladigan yangicha savollar chiqadi albatta. Va mana bu ham bitta misoli.